Abituriyent 1.11 kitobimizni geometriya qismida yechimlarini ko'ramiz. 110-mavzuning birinchi misoli. Parallel to'g'ri chiziqlarni 3-to'g'ri chiziq kesib o'tdi. Demak, ikkita chizmasini chizib olamiz misolimizni. Ya'ni parallel to'g'ri chiziq va yana parallel to'g'ri chiziq. Ya'ni bu ikkita, masalan buni A desam, buni B deb olaman. Ya'ni bu yerda A bilan B parallel to'g'ri chiziqlar ekan. Endi 3-to'g'ri chiziq kesib o'tsin. Ya'ni S degan to'g'ri chiziq. Hosil bo'lgan ichki almashinuvchi burchaklardan birining 4dan 1 qismiga 5 gradusni qo'shsak, ikkinchisining topishimiz kerak ekan. Endi birimiz alfa bo'lsa, birimiz ham alfa bo'ladi. Ya'ni bu yerda hosil bo'lgan ichki almashinuvchi burchaklar deganda, ya'ni ikkalasi ham alfa hisoblanadi. Ya'ni bir burchak haqida gap ketib turibdi. Hosil bo'lgan ichki almashinuvchi burchaklardan birining 4dan 1 qismiga, demak, alfa taqsim 4 ga 5 gradusni qo'shsak, ya'ni shuna 5 gradusni qo'shsak teng bo'ladigan 3dan 1 qismiga, demak, alfa taqsim 3 ga teng bo'ladi ekan. Bu misolni ishlatishimiz uchun, ya'ni alfa taqsim 4 ni bu tomonga o'tirib olamiz. Alfa taqsim 3 dan alfa taqsim 4 ni olaman, teng 5 ga. Bu yerdan maxraj tenglasam bu tomonga 4 bo'ladigan, bu tomonga 3 bo'ladigan. Jami 4 alfadan minus 3 alfa, maxrajda 12, ya'ni 3 bilan 4 ga 10 maxraj 5 ga teng. Bu yerdan alfani o'zi qoladi ekan, ya'ni 5 ga 12 ni ko'paytirsak 60 gradus bo'ladi. Demak, bu yerda eng kattasi, ya'ni shu burchakni o'zini nazarda tutibdi. Demak, bu yerda kattasi, ya'ni 60 gradus hisoblanadi. S javob bo'ladi. Keyingi misolimiz parallel 2 to'g'ri chiziq 3-to'g'ri chiziqni kesib o'tishdan hosil bo'lgan ichki almashinuvchi burchaklardan birining 3dan 1 qismi, ikkinchisining 4dan. Demak, hozirgi misolimiz bilan bir xil ekan. Endi bu yerda kichigi, bu burchaklarda kichigi yoki kattasi bo'lmagan, ya'ni ichki almashinuvchi burchaklarda. Ya'ni bu ham xuddi shunday, alfa taqsim 4 plus 5 gradus teng alfa taqsim 3 ga. Bu yerdan alfa deganimiz 60 gradusga teng bo'ladi. Javobimiz S javob bo'ladi ekan. Keyingi misolimiz 3-misol, ayirmasi 40 gradus bo'lgan qo'shni burchaklardan nisbati qaysi javobda ko'rsatilgan? Endi qo'shni burchak, demak, qo'shni burchak bo'lsa, shu biron bir to'g'ri chiziq bo'lsa, bu kesib o'tdi. Ya'ni ikkinchi to'g'ri chiziq. Ya'ni A to'g'ri chiziqni B to'g'ri chiziq kesib o'tdi. Endi bu yerda alfa va beta burchaklarimiz hosil bo'ladi. Ya'ni shu yerda alfa va beta burchaklarimiz bir-biriga qo'shni burchaklar hisoblanadi. Bularning yig'indisi har doim alfa plus beta deganimiz yig'indisi, ya'ni qo'shni burchaklar yig'indisi 180 gradusga teng bo'ladi. Endi bizda shartida ayirmasi, demak, alfadan betadan olganimiz 40 gradusga teng deb berib qo'ydi. Ya'ni ikkalasini sistema qilib ishlashim kerak. Demak, alfa minus beta deganimiz 40 gradusga teng bo'lsa, alfa plus beta deganimiz 180 gradusga teng bo'ladi ekan. Ya'ni bu yerdan sistemani osonlashtirish uchun bir-biridan qo'shaveraman sistemani. Bu yerdan 2 alfa keladi, bu tomonda 220 gradus keladi ekan. Alfa deganimiz shunda 110 gradusga teng bo'ladi. Bu yerdan beta burchagimiz 70 gradusga teng bo'ladi ekan. Endi hosil bo'lgan, ya'ni qo'shni burchaklarning nisbati qaysi javobda ko'rsatilgan? Demak, bu yerda 110 ni 70 ga nisbati bo'lsin. Ya'ni bu yerda 0 qisarsa 11 taqsim 7 ga teng bo'ladi ekan. Ya'ni bularning nisbati, ya'ni qo'shni burchaklarning nisbati 11 taqsim 7 bo'ladi ekan. Shunda javobimiz A javob bo'ladi. Keyingi misolimiz qo'shni burchaklardan biri ikkinchisidan 4 marta katta. Demak, chizmasini chizib olamiz. Birimiz alfa bo'lsa, birimiz beta. Qo'shni burchaklardan biri ikkinchisidan 4 marta katta bo'ldi. Ya'ni katta hisoblanadi. Demak, alfa deganimiz 4 dana betaga teng ekan. Ya'ni endi alfa plus beta teng 180 ligidan foydalanamiz, ya'ni 180 gradusligidan. Alfa o'rniga 4 betani qo'yaveraman. 4 beta plus betani o'zi teng 180 gradusga. Demak, bu yerdan 5 beta teng bo'ladigan 180 gradusga. Beta deganimiz 36 gradusga teng bo'ladi. Bu burchaklar ayirmasini toping. Demak, beta deganimiz 36 gradus bo'lsa, alfa deganimiz 110
36'ni 4'ni 36'ga ko'paytiramiz. 4 6 24 jami 144 gradus bo'ladi. 144 dan, ya'ni alfa minus betadan 144 dan minus 36 gradus olamiz. Demak, bu yerimizda 108 gradusga teng bo'ladigan. Shunda javobimiz C javob bo'ladi. Keyingi misolimiz 5-misol. Qo'shni burchaklardan biri bu burchaklar ayirmasidan 4 marta katta. Demak, biza alfa minus beta deganimiz, ya'ni bu yerda chizib olsak, ya'ni bu yer alfa bo'lsa, bu yer beta bo'lsin. Ya'ni shular ayirmasidan 4 marta kichik ekan. Teng ekan 4 dona beta. Ya'ni alfa minus beta bu yerda ayirmasidan 4 marta kichik. Demak, beta bularni ayirmasidan 4 marta kichik ko'rinishda yozib oldim. Endi bu yerdan soddalashtirib olsam, alfa deganim 5 betaga teng bo'lib qoldi. Biz bilamizki, alfa plus beta deganimiz 180 gradusga tengligi. Endi bu yerda alfani o'rniga bu ifodadan 5 betani qo'ya olaman. Demak, bu yerda 6 beta teng bo'ladigan 180 gradusga. Beta deganimiz bu yerda 30 gradusga tenglik ko'rinib qoldi. Shu burchaklar ayirmasini toping. Demak, betani topsak kifoya. Beta 4 ni ko'paytiramiz 30 gradusga. Demak, bu 120 gradus bo'ladi. Demak, bu ayirmasi 120 gradusga teng bo'ladi. Shunda javobimiz A javobga bo'ladi. Keyingi misolimiz qo'shni burchaklardan biri bu burchaklar ayirmasidan 3 marta kichik. Xuddi 5-misol bilan bir xil ekan bu ham. Alfa deganimiz minus beta deganimiz 3 betaga teng bo'lsin. Ya'ni 3 betaga teng bo'ldi. Bu yerdan alfa deganimiz 4 betaga teng bo'lib qoladi. Alfa plus beta 180 gradusga teng ekanini bilamiz. Alfani o'rniga 4 betani qo'yamiz. 5 beta teng 180 gradusga. Bu yerdan beta deganimiz teng bo'ladi 36 gradusga. Ya'ni shu burchaklar ayirmasini toping. Demak, 3 ni 36 ga ko'paytiramiz. Bu deganimiz 108 gradusga teng bo'ladi. Shunda javobimiz C javob bo'ladigan. Keyingi misolimiz 7-misol. Ichki almashinuvchi burchaklardan birining 3 dan biri ikkinchisining yarmidan. Demak, bu birinchi misol bilan ikkinchi misol ikkalasi bilan bir xil. Ichki almashinuvchi burchaklar birining 3 dan biri ikkinchisining yarmidan 12 gradus kichik. Demak, alfa taqsim 3 plus 12 gradus teng ekan alfa taqsim 2 ga. Ya'ni shuni ichki almashinuvchi burchaklar 12 gradus farq etib turgan. Endi shu burchaklardan kattasini toping. Bu yerdan alfa taqsim 2, ya'ni alfa taqsim 3 ni bu tomonga o'tirib olaman. Minus alfa taqsim 3 ga 12 gradus teng 12 gradus. Bu yerdan mahraj tengman. Jami 3 alfadan 2 alfa, ya'ni alfa taqsim 6 bo'ladi. 12 gradusga. Alfa deganimiz 72 gradusga teng bo'ladi. Ya'ni shu burchak kattasi toping, ya'ni bu yerda kattasi bo'lmaydi. Ichki almashuvchi burchaklarda. Shunda javobimiz C javob bo'ladi. Keyingi misolimiz alfa va beta burchaklar yig'indisi 190 gradusga. Alfa va betaga qo'shni bo'lgan burchaklar yig'indisini toping. Endi bular bir-biriga qo'shni burchaklar emas, ya'ni alfa bilan beta, ya'ni ikkalasi ikki xil burchak. Masalan, birisi shu burchak bo'lsa, bir alfa bo'lsa, ikkinchisi shuni davom ettirib, ikkinchimiz bu yerimiz beta bo'lsa, ya'ni shu ikkala burchakni yig'indisini berib qo'ydi. Alfa plus beta teng 190 gradusligini. Endi bunga qo'shni burchakimiz, ya'ni bu tomon hisoblanadi. Ya'ni alfaga qo'shni burchakimiz topishimiz uchun 180 gradusdan alfani olishimiz kerak. Betada ham shunday. Ya'ni 180 gradusdan minus 1 betani olishim kerak. Bizning shartiga ko'ra, ya'ni alfa va betaga qo'shni bo'lgan burchaklar yig'indisi. Demak, shu ikkalasini yig'indisini so'rab qo'ydi. 180 gradus minus alfa plus 180 gradus minus beta. Ya'ni shuni yig'indisini topishimiz kerak. Demak, bu yerdan jami 360 gradus keladigan. Bularning ikkalasidan minusni chiqarib yuborsam alfa plus beta keladi. Ya'ni bizlar alfa plus betani yig'indisini berib qo'yibdi, ya'ni 190 ligini. Shuni olib sho'rab qo'yamiz. 360 gradusdan 190 gradusni olamiz.
Bu yerda 170 gradus qoladigan. Shunda bu yerdan, ya'ni tashqi burchaklar yig'indisi, ya'ni qo'shni bo'lgan burchaklar yig'indisi 170 gradusga teng bo'ladi. Shunda javobimiz A javob bo'ladigan. Keyingi misolimiz rasmdagi x burchakni toping. Demak, x ni topishimiz kerak ekan. Buni misolda, ya'ni bir tomonga qarab turgan burchaklarning yig'indisi ikkinchi tomonga qarab turgan burchaklar yig'indisiga teng bo'lishi kerak. Endi bu yerda 140 gradusni olamiz, hamisha o'tkir burchakni olishimiz kerak. Demak, bu tomonni olishimiz kerak. Bu tomoni, ya'ni qo'shni burchaklar bu tomoni 140 bo'lsa, bu tomonimiz 40 gradusga teng bo'ladi. Endi 30 gradusga plus 40 gradusni qo'shganim teng bo'ladi x ga. Shunda x deganimiz 70 gradusga teng bo'lib qoladi. Shunda javobimiz B javob bo'ladigan. Keyingi misolimiz alfa va beta burchaklarining yig'indisi 70 gradusga teng. Alfa va betaga qo'shni bo'lgan burchaklar yig'indisini toping. Demak, bu yerimiz alfa bo'lsin. Bu yerimiz beta bo'lsin. Ikkalasining yig'indisini berib qo'yibdi. 70 gradusga tengligini. Bu tomonimiz 180 minus alfa ga teng bo'ladi. Bu yerdan buni qo'shnisini 180 minus beta ko'rinishida yozib olaman. Demak, shularni yig'indisini so'rab qo'ydi. 180 minus alfa plus 180 minus beta. Bu yerdan 180 bilan 180 bir-biriga qo'shsak 360 gradus keladi. Bu yerdan minusni kosini tashqari chiqaramanda alfa plus beta ko'rinishida yozib qo'yaman. Endi 360 gradusdan, ya'ni alfa plus betani o'rniga bu yerdagi 70 gradusni qo'ya olaman. Demak, minus 70 gradusga teng. Bu yerda 290 gradus bo'ladi. Demak, bu yerda qo'shni burchaklar, ya'ni alfa va beta qo'shni bo'lgan burchaklar yig'indisi 290 gradusga teng bo'ladi ekan. Shunda javobimiz C javob bo'ladi. Keyingi misolimiz parallel to'g'ri chiziqlarni 3-to'g'ri chiziq kesib o'tganda hosil bo'lgan ichki qo'shni burchaklardan biri ikkinchisidan 5 marta katta. Bu burchaklardan kattasini toping. Ichki qo'shni burchaklar. Ya'ni bu yerda parallel to'g'ri chiziqlarni 3-to'g'ri chiziq. Demak, bu yerda ikkita to'g'ri chiziq o'tirib olamiz. Ya'ni bir-biriga parallel. A va B deb belgilab qo'ysak. 3-to'g'ri chiziq kesib o'tsin. Chizmasi shu ko'rinishda bo'ladi. Ya'ni bu yerdan ichki almashinuvchi burchaklar. Ya'ni bu yerimiz alfa bo'lsa, bu yerimiz beta bo'ladi. Ya'ni ichki qo'shni burchaklar. Endi bu yerdan ichki qo'shni burchaklar biri ikkinchisidan 5 marta katta. Masalan, bu yerdan, ya'ni beta deganimiz kattaroq, beta deganimiz 5 dana alfa ga teng bo'lsin. Demak, bu yerdan alfa plus beta deganimiz 180 gradusligidan foydalanamiz. Demak, beta o'rniga 5 dana alfani qo'yamiz. Jami 6 alfa deganimiz 180 gradusga teng bo'ladi. Alfa deganimiz bu yerdan 30 gradusga tengligini ko'ramiz. Ya'ni bu burchakning kattasi. Demak, bu yerga qo'ysak 150 gradus bo'ladi ekan. Demak, katta burchagimiz betamiz 150 gradusga teng bo'ladi. Shunda javobimiz B javob bo'ladi ekan. Keyingi misolimiz yondagi rasmdan foydalanib x ni qiymatini topishimiz kerak. Buni bu tomonga qarab davom ettirsak. Buni ham xuddi shu davom ettiramiz. Demak, bu yerimiz 60 gradusga teng bo'lib qoladi. Ya'ni bu yerimiz 60 gradus bo'lsa, ya'ni bu yerimiz ham 60 gradus bo'ladi. Shunda bu yerimiz, ya'ni ichki qo'shni burchaklar. Bu yerimiz 120 gradusga teng bo'lib qoladi. Bu yerimiz jam bu to'g'ri chiziqni davom ettirganimiz, ya'ni bu tomonga o'tirganimiz, bu yerimiz 160. Ya'ni bu yerimiz 20 gradus yetmay turibdi. 180 gradusga. Shunda x plus 120 gradus plus 20 gradus teng bo'lishi kerak 180 gradus. Ya'ni bu yerda uch burchaklarning ichki burchaklari yig'indisidan foydalanib turibman. X deganimiz bu yerdan 180 gradusdan 140 gradusni olganimizga teng bo'ladi. Bu yerda x deganimiz 40 gradusga teng bo'ladi. Shunda javobimiz A javob bo'ladigan. Keyingi misolimiz, ya'ni savol ekan, quyidagi mulohazalardan qaysi biri noto'g'ri?
Demek ikki qo'shni burchaklar yig'indisi 180 gradusga teng. Bunimiz to'g'ri, ya'ni mulohaza to'g'ri. Qavariq 5 burchaklar ichki burchaklar yig'indisi 540 gradusga teng, ya'ni buni topishimiz uchun pi n-2 formulasından foydalanamiz. Ya'ni bu yerga 5 ni qo'ysak, 180 ni demak bu ham to'g'ri ekan. Keyingi misolimiz C variantimiz. Agar ikkita teng yo'l uchburchakning asoslari va asosga yopishgan burchaklar teng bo'lsa, bu uchburchak tengdir. Demak, bu misolimiz ham to'g'ri. Teng yo'l uchburchakning balandliklari uchidan boshlab hisoblaganda keshish nuqtasidan 2/1 nisbatda bo'linadi. Demak, bu xato, ya'ni bu mediana keshish nuqtasidan 2/1 nisbatda bo'linadi. Demak, bu yerda xato variantimiz D javob ekan. Ya'ni shunda to'g'ri variantimiz D ekan. Ya'ni shu misol uchun. Keyingi misolimiz alfa va beta burchaklarning yig'indisi 160 gradusga teng. Alfa qo'shni bo'lgan. Demak, yana ikkita chizma chizib olamiz. Bu yerimiz alfa bo'lsin, keyingi chizmamiz bu yerimiz beta bo'lsin. Bu yerimiz jam 180, ya'ni bunga qo'shni burchagimiz 180 minus alfa bo'ladi. Bunga qo'shnisi 180 gradus minus beta ga teng bo'ladi. Endi bu yerda qo'shni burchaklar yig'indisini so'rab qo'yibdi. Ya'ni 180 gradus minus alfa plus 180 gradus minus beta. Ya'ni ikkalasining yig'indisini so'rab qo'yibdi. Alfa va plus betaning yig'indisi 160 gradusga teng ekanini berib qo'yibdi. Demak, bu yerdan jami 360 gradusligini ko'rib turibmiz. Minus alfa plus beta teng bo'ladi 360 gradusdan 160 gradusni olishimiz kerak. Ya'ni alfa plus betaning o'rniga buni qo'yib bo'laman. 360 dan 160 dan olsam 200 gradus qoladi. Shunda javobimiz B javob bo'ladigan. Keyingi misolimiz, rasmdan x burchak topishimiz kerak. Demak, bu yerdan bu tomonni topib olishim kerak. Bu tomonimiz 30 gradus bo'ladi. Ya'ni bir tomonga qarab turgan burchaklar yig'indisi ikkinchi tomonga qarab turgan burchaklar yig'indisiga teng bo'lishi kerak. Demak, 25 gradus plus 30 gradus, ya'ni bu yerda 130 ni olmaymiz. Chunki bu o'tmas burchak. Teng bo'ladigan x ni o'ziga. Demak, x deganimiz 75 gradus. Ya'ni 55 gradusga tengligini ko'ramiz. Xo'p, bu yerimiz 130 emas, ya'ni 130 bu tomon 30 gradus bo'lmaydi. Bu tomonimiz 50 gradusga teng bo'ladi. Bu yerimiz 50 gradus. Demak, bu yerda 30 emas, 50 gradus bo'ladi. Shunda 50 ga 25 ni qo'shganimiz 75 gradusga teng bo'ladi ekan. Shunda to'g'ri variant A javob ekan. Keyingi misolimiz, rasmda D1 va D2 nurlar parallel bo'lib x burchakni toping. Demak, buni davom ettiramiz. Bu tomonga qarab davom ettirsam. Ya'ni ko'rib turibmizki, bu yerimiz 40 gradus bo'ladi. Ya'ni qo'shni burchaklardan bu yerimiz ham 40 gradusga teng bo'lib qoladi. Demak, bu narsamiz, ya'ni shunimiz ichki uchburchaklar yig'indisiga teng bo'ladi. Ya'ni uchburchak hosil bo'ldi. X plus 60 gradus plus 40 gradus teng 180 gradusga. Bu yerda x deganimiz 80 gradusga teng bo'ladi ekan. Shunda javobimiz C javob bo'ladi. Keyingi misolimiz, yondagi rasmdan foydalanib quyidagilardan qaysi biri to'g'ri ekanligini toping. Demak, bu yerga bu qo'shni burchak bo'lib turibdi. Ya'ni bu yerimiz 180 minus alfa ga teng bo'ladi. Xo'p, bu yerimiz ham xuddi shunday 180 minus beta ga teng bo'ladi. Bu yerimiz C ni o'ziga teng bo'ladi. Ya'ni bu bir-biriga teng burchaklar. Endi bu 4 burchak hosil bo'lib turibdi desak ham bo'ladi. Ya'ni qavariq 4 burchak, bularning yig'indisi, ya'ni to'rtala burchakning yig'indisi 360 gradusga teng bo'lishi kerak. Ya'ni 180 gradus minus alfa, ya'ni A burchakimiz bo'lsin. A bo'lsin, ya'ni bu yerimiz A burchak plus 180 minus B plus C va bu burchak. Endi bu burchakni bu tomonda qolgani, ya'ni bu bir marta to'liq aylanish 360 gradus bo'ladi. Bu tomonda 150 qolsa, bu tomonda 210 gradus bo'ladi. 210 gradus. Demak, plus 210 gradusga teng bo'ladi 360 gradusga.
Yani bu yerda 180 bilan 180 bir-biriga qo'shiladi va qo'shilib turib bu tomonga minus bo'lsa 360 bilan qisqaradi. Demak, 210 gradus plus S deganimiz teng bo'ladi ekan A plus B ga. Demak, A plus B minus S deganimiz 210 gradusga teng bo'lib qoladi ekan. Ya'ni variantimiz S javob bo'ladi ekan. Keyingi misolimiz ikki to'g'ri chiziqning kesishdan hosil bo'lgan burchaklarning uchtasining yig'indisi 223 gradusga teng. Shu burchaklardan katta kichigidan qancha katta? Demak, katta orasida farqni topishimiz kerak. Demak, ikkita chizmasini chiza olamiz. Alfa, beta bo'ladi. Bu yerimiz ham alfa, bu yerimiz beta. Ya'ni xohlagan uchala burchakni yig'indisi. Ya'ni shularning yig'indisini olsam. Bu yerda 2 beta qatnashdi va bir dona alfa teng ekan 223 gradusga. Bu yerdan alfa plus beta deganimiz 180 gradusga tengligini ko'ramiz. Ya'ni bu shartga ko'ra shunday. Bu yerdan bir-biridan olamiz. Ya'ni 2 betadan 1 betadan olsam, 1 betani o'zi qoladi. 223 dan 180 ni olsam 43 gradusga teng bo'ladi. Demak, betamiz 43 gradus bo'lsa, alfamiz 40 gradusni olsak, 140 gradus, 3 ni olsak 137 gradus ekan. Ya'ni shularni ayirmasini so'rab qo'ydi. Ya'ni alfa minus betani bizdan so'rab qo'ydi. 137 dan ham 43 ni olishimiz kerak ekan. Demak, 94 gradusga teng bo'ladi ekan. Shunda javobimiz B javob bo'ladi. Keyingi misolimiz rasmda D1 bilan D2 parallel. Quyidagi javoblardan qaysi birida A va S orasidagi bog'lanish keltirilgan? Demak, A bilan S orasida bog'lanish. Endi buni davom ettirsak bo'ladi. Ya'ni bu to'g'ri chiziqni bu tomonga va bu tomonga ham davom ettiramiz. Endi buni bu tomonga qarab davom ettiraman. Ya'ni bu yerimiz 180 minus S bo'ladi. Endi D1 bilan D2 parallel bo'lsa, ya'ni buni davom ettirsam, buni ham davom ettirsam, ya'ni bu yerda qaragan paytda bu ham alfaga teng bo'ladi. Ya'ni bular ikkalasi ham bu yerdagi A ga teng bo'ladi. Ya'ni bu yerdagi bu burchak bilan bu burchak bir-biriga teng bo'ladi. Endi yana bu narsani chizmamizdan uchburchak hosil bo'ldi. Ichki burchaklar yig'indisi 180 gradusga teng. Ya'ni A plus B plus 180 minus S deganimiz teng ekan 180 gradusga. Ya'ni uchburchak hosil bo'ldi. Bu yerdan 180 gradusga qisqarsa, A plus B deganimiz teng bo'lib qoladigan S ga. Shunda javobimiz D javob bo'ladi ekan. Keyingi misolimiz rasmda D1 nur va D2 parallel. Y ni qiymatini topishimiz kerak. Ya'ni D1 bilan D2 bir-biriga parallel ekan. Demak, bu chiziqimiz, ya'ni D1 bilan D2 ni kesib o'tdi desak ham bo'ladi. Ya'ni buni bu tomonga qarab davom ettirsam, buni bu tomonga qarab davom ettirsam. Endi bu yerimiz Y bo'lsa, bu yerimiz Y ga teng bo'ladi. Ya'ni bu yerdan bu burchak bilan bu burchak bir-biriga teng bo'ladi. Demak, Y 4x deganimiz Y 4x ga teng ekan. Endi bu tomonda, ya'ni hammasini yig'indisi 3x plus 2y plus 4x degan narsamiz bu 180 gradusga teng bo'ladi. Ya'ni shundan foydalanamiz. Demak, bu yerda 7x keladigan plus 2y teng bo'ladigan 180 gradusga. Y ni o'rniga 4x ni qo'ya olaman, ya'ni 7x ga plus 8x teng bo'ladigan 180 gradusga. Bu yerdan jami 15x deganimiz teng bo'ladi 180 gradusga. 180 ni 15 ga bo'lsak 12 gradusga teng bo'ladi. Demak, Y deganimiz 48 gradusga teng bo'lib qoladi. Shunda javobimiz B javob bo'ladi ekan. Keyingi misolimiz ikki perpendikulyar chiziqlar biri 3-chiziq burchak ostida, ya'ni 27 gradus burchak ostida kesib o'tibdi. Demak, perpendikulyar chiziq, ya'ni bir-biri bilan 90 gradus ostida kesishuvchi to'g'ri chiziqlar.
Ya'ni shu bo'lsa, keyingisi shu burchak bo'lsin. Ya'ni bu 90 gradus ostida ketishadi. Demak, 3-chiziq bu burchaklarni kesib o'tibdi. Demak, 3-chiziq. Bulardan o'tkir burchagi, demak, o'tkir burchagini berib qo'ydik. Beramiz 27 gradusligini. Demak, beramiz 90 bo'lsa, beramiz ya'ni 27 ni bu yerdagi qo'shganimiz burchagimiz bilan 90 gradusni berish kerak. Demak, bu burchagimiz 90 minus 27 ga teng bo'ladi. Ya'ni 90 dan 27 ni olsa 63 gradus bo'ladi. Demak, 63 gradus. Perpendikulyar chiziqlardan ikkinchisi bilan hosil qilgan o'tmas burchagini toping. Demak, bu yerni so'rab qo'yibdi. Bu yer jami 180 gradusga teng bo'ladi. Ya'ni 63 bu tomon beta bo'lsa, 63 gradus plus beta deganimiz 180 gradusga teng bo'lishi kerak. Bu yerdan beta deganimiz 117 gradusga teng bo'ladi. Shunda o'tmas burchagimiz 117 gradus bo'lsa, shunda javobimiz A javob bo'ladigan. Keyingi misolimiz. Rasmdan foydalanib x plus y ni qiymatini toping. Hop, bir tomonga qaragan burchaklar yig'indisi ikkinchi tomonga qaragan burchaklar yig'indisiga teng bo'lishi kerak. Demak, bu yerimiz topib olishimiz kerak. 118 dan bu tomoni 180 dan 118 ni olsak, bu yerimiz 62 gradusga teng bo'ladi ekan. Bu tomonimiz 50 gradusga teng bo'ladi ekan. Shunda x plus y deganimiz teng bo'ladi ekan 62 gradus plus 70 gradus plus 50 gradusga. Demak, bular umumiy javobimiz, ya'ni 70 ga 50 ni qo'shsak 120, 120 ga 62 ni qo'shganimiz 182 gradusga teng bo'ladi. Shunda x plus y deganimiz 182 gradusga teng bo'ladi. Shunda javobimiz C javob bo'lar ekan. Keyingi misolimiz. Ya'ni rasmda AB bilan CD bir-biriga parallel. A burchagini topishimiz kerak. Ya'ni bu burchakni topishimiz kerak. Bu yerdan xuddi shunday foydalanaman, ya'ni chizmani 2 ga bo'lib olamiz. Ya'ni bu tomon uchun qarayman. Bir tomonga qaragan burchaklar yig'indisi ikkinchi tomonga qaragan burchaklar yig'indisiga teng bo'lishi kerakdan foydalanaman. Buni bu tomonga davom ettirsam, bu tomon 180 minus 4x ga teng bo'ladi ekan. Xo'p, ya'ni bu yerda bu tomonni topishim shart emas ekan. Shunda 4x plus 2x plus 15 gradus teng ekan A ga. Bu tomonni 2x plus 3x plus 10 teng ekan 85 gradusga. Bu yerdan 5x teng bo'ladigan 75 gradusga. X deganimiz 15 gradusga teng ekan. Demak, x deganimiz 15 gradusga teng ekan. Endi bu ifodaga x ni o'rniga 15 ni olib borib qo'yaman. Jami 6x plus 15 gradus teng bo'ladigan A ga. Demak, 6 ni 15 ga ko'paytirsak, bu yer 90 gradus keladi, plus 15 gradus teng A ga. A deganimiz 105 gradusga teng bo'ladi ekan. Shunda javobimiz C javob bo'ladi. Keyingi misolimiz. Ya'ni rasmdan foydalanib alfa burchagini topishimiz kerak. Demak, bu yerimiz alfa bo'lsa, bu yerimiz ham alfaga teng bo'ladi. Endi shu chizmani bu tomonga qarab chizsam. Ya'ni shu davom ettirsam. Endi bizda, ya'ni bu chizig'imizni yo'qdeb tasavvur tursak, ya'ni bu chizig'imiz. Ya faqatgina mana shu chizig'imiz bor. Bu tomoni 140 gradusga tengligi berilgan. Bu tomoni 2x. Bu yeri ham 2x ga teng bo'ladi. Ya'ni ichga almashuvchi burchaklar, ya'ni qo'shni burchak bo'lib qoladi. Ya'ni bu yerdan alfani so'rab qo'yibdi. Demak, bu yerdan 140. Demak, bu yerning jami yig'indisi 2x ga teng ekan. 2x ga teng ekan. Endi bu yerdan ham qarasak, bu yerimiz x bo'lsa, ya'ni bu yerimiz x bo'lsa, bu yer x bo'lib turibdi. Ya'ni buni davomida qo'shni burchak, bu yer ham x ga teng bo'ladi. 140 gradus plus 2x teng bo'ladi ekan 180 gradusga. Bu yerdan x deganimiz, ya'ni bu uchun yozib turibman hozir. X deganimiz 20 gradusga teng bo'lib qoladi ekan. Demak, x deganimiz 20 gradus bo'lsa,
Ya'ni alfani topishim uchun. Demak, alfa plus x deganim 2x ni berish kerak. Bu yerdan alfa deganim x ni o'ziga teng bo'lib qoldi. Shunda alfa ham 20 gradusni o'ziga teng ekan. Shunda javobimiz A javob bo'ladigan. Keyingi misolimiz o'zaro perpendikulyar ikki to'g'ri chiziqni uchinchi to'g'ri chiziq kesib o'tmoqda. Bu to'g'ri chiziqlarni birinchi to'g'ri chiziq ya'ni x plus 20 gradus, ikkinchi to'g'ri chiziq esa 2x minus 50 gradus o'tkir burchaklar ostida kesib o'tgan bo'lsa, x ning qiymatini toping. Demak, perpendikulyar to'g'ri chiziq bo'lsin. Ya'ni bu yerimiz perpendikulyar. Uchinchi to'g'ri chiziq ikkalasini ham kesib o'tdi. Demak, o'tkir burchak. Bu yerimizni alfa deb olsak, bu yerimizni beta deb olamiz. Ya'ni to'g'ri burchakli uch burchaklar yig'indisi, ya'ni alfa va beta, bu yerimiz hamisha 90 gradus bo'lgani sababli alfa bilan betaning yig'indisi ham 90 gradusga teng bo'lishi kerak. Ya'ni shunda ichki burchaklar yig'indisi 180 gradusga teng bo'ladi. Demak, alfa plus beta deganimiz 90 gradusga teng. Endi alfa bilan betani o'rniga qo'ysam, x plus 20 gradus plus 2x minus 50 gradus teng bo'ladigan 90 gradusga. Bu yerdan jami 3x keladi. 20 dan 50 olsa 30 gradus. Bu tomonga o'tirsam 120 gradus. X deganim 40 gradusga teng bo'ladi. Shunda javobimiz D javob bo'ladigan. Keyingi misolimiz 27-misol. Yondagi rasmdan shular, ya'ni shu chiziqlar bir-biriga parallel ekan. Demak, bu misolni ishlashimiz uchun, ya'ni hashga chiziqni bu tomonga qarab davom ettiramiz. Buni bu tomonga qarab davom ettiraman. Endi buni ham bu tomonga qarab davom ettirib oling. Demak, bu yerimiz 5x ekan. 5x bo'lsa, bu yerimiz ham 5x ga teng bo'ladi. Endi bizdan y burchak so'rab qo'ygan. Ya'ni y burchak bo'lsa, bu yerimiz y bo'lsa, bu tomonimiz ham y ga teng bo'ladi. Ya'ni bu yer ham y ga teng bo'ladi ekan. Endi bular ikki bu yerdan foydalansam. 5x plus 70 gradusimiz teng bo'ladigan jami 180 gradusga va bu yerimizdan foydalanmaydi. 3x plus y deganimiz ham teng ekan 180 gradusga. Yuqoridan x ni topib olaman. Demak, 70 bu tomonga o'tsa 110 gradus bo'ladi. Ya'ni 180 dan olsam 5x deganim teng ekan 110 gradusga. X deganim 22 gradusga teng bo'lib qoladi. Demak, bu yerga qo'ysam 66 gradus plus y teng bo'ladi 180 gradusga. Y deganimiz 114 gradusga teng ekan. Bu yerda y deganimiz 114 gradus. Shunda javobimiz D javob bo'ladigan. Keyingi misolimiz qo'shni burchaklardan biri ikkinchisidan 25% ga ortiq bo'lsa, kichik burchakni toping. Qo'shni burchaklar alfa va beta bo'lsin. Ya'ni bu yerda 25% ga ortiq dedi. Alfa deganimiz beta plus beta taqsim 4. Ya'ni shu ikkalasi sharti bajariladi. Bu yerdan mahraj tenglasam, alfa deganimiz teng bo'ladigan 5 beta taqsim 4 ga. 4 bu yerdan o'zini topib tursam, ya'ni alfa plus beta deganimiz 180 gradusga teng bo'ladi. Bu yerdan alfa deganimiz 5 beta taqsim 4 plus beta teng bo'ladi 180 gradusga. Jami 9 dana beta teng bo'lib qoldi. Taqsim 4 teng 180 gradusga. 9 bilan 180 bir-biriga qisqaradi. Ya'ni bu tomonda 9 qisqarsa, bu tomonda 20 gradus qolib ketadi. Beta deganimiz 80 gradusga teng bo'ladigan, alfa deganimiz 100 gradusga teng bo'ladigan. Ya'ni kichik burchakni toping. Ya'ni kichik burchaki bu yerdan 80 gradusga teng. Shunda javobimiz C javob bo'ladigan. Keyingi misolimiz 29-misol. Qo'shni burchaklardan biri ikkinchisidan 200% ga katta. Demak, alfa deganimiz beta plus 2 beta ga teng ekan. Demak, bu yerimizda alfa plus beta deganimiz, ya'ni yig'indisi 180 gradusga teng bo'lishi kerak. Bu yerdan alfa deganimiz 3 dana beta ga teng ekan. Bu yer alfa o'rniga
qo'ysak 3 beta plus 1 dana beta teng bo'ladi 180 gradusga. 4 beta deganimiz teng bo'ladigan 180 gradusga. Bu yerdan beta deganimiz 45 gradusga teng bo'ladigan. Demak, bu yerdan alfa deganim 135 gradusga teng bo'ladi. Ya'ni kattasini qo'shni burchak kichigini kattasiga nisbat. Demak, bu yerdan alfani betaga nisbat so'rab qo'ydi. Ya'ni bu yerda burchaklarni topishimiz ham shart emas ekan. Ya'ni bu burchaklarni topishimiz shart emas. Bu yerdan o'zi alfa deganimiz 3 betaga teng bo'lib turibdi. Ya'ni kichiginiga. Ya'ni shartida kichigini betani alfaga nisbat so'rab qo'ydi. Ya'ni bu yerda kichigi beta. Demak, betani alfani o'rniga 3 betani qo'ysam, 3 beta. Betalar bilan qisqaradi, 1 taqsim 3 bo'lib qoladi. Demak, bu yerda kichigini kattasiga nisbati 1 taqsim 3 ga teng bo'ladi ekan. Keyingi misolimiz 30-misol. Chizmadan foydalanib x ni kvadratini topishimiz kerak. Demak, bu yerdan bu tomondagi burchaklar yig'indisi bu tomondagi burchaklar yig'indisiga teng bo'lishi kerak. Bu tomonda x plus 15 gradus plus 40 gradus plus x plus 15 gradus. Demak, bu yerdan birinchi x bilan qo'shib x, ya'ni 7x bo'ladigan 8x, bu tomon bilan 9x. Jami 9x. Demak, plus 5 gradus minus 5 gradus bo'ladi. Ya'ni bu bilan 25 gradus, bu bilan 20 gradus. Demak, plus 20 gradus qoladi ekan. Bu tomonda jami 2x plus 90 gradus keladigan. Bu tomonda 9x plus 20 gradus. Bu tomonga o'tirsam 70 gradus bo'ladi ekan. Ya'ni bu tomonda 7x qoladi. Demak, x deganimiz 10 gradusga teng ekan. Demak, x ni kvadrati ya'ni 100 bo'ladi ekan. Shunda x ni kvadrati 100 ga teng bo'ladi. Shunda javobimiz C javob bo'ladi ekan. Keyingi misolimiz ya'ni yondagi rasmdan foydalanib, bir-biriga parallel a plus b 150 gradusga tenglik berilgan. Ya'ni a burchakni topishimiz kerak. Demak, bu burchakda, ya'ni buni davom ettirsam bo'ladi. Ya'ni bu tomonga qarab davom ettiring. Buni ham bu tomonga davom ettirsam, ya'ni hop, shu narsamizni ya'ni bu bilan bu burchagimiz ham a ni o'ziga teng bo'lib qoladi. Endi bu burchakni davom ettirdik. Bu tomonimiz, ya'ni bu yerimiz 180 minus beta bo'lishi kerak, ya'ni b bo'lishi kerak. 180 minus b. Ya'ni mana burchagimiz, shu burchak. Bu burchagimiz 360 gradus, ya'ni bir marta to'liq aylanish uchun b kerak. Demak, bu ham quadrat burchak 180 minus b plus 360 minus b plus 2 alfa deganimiz ham 360 gradusga teng. Ya'ni to'rt burchakning yig'indisi, ichki burchaklar yig'indisi 360 gradusga qisqarar ekan. Shunda bu yerdan minus 2 alfa minus 2 beta deganimiz plus 180 gradus teng ekan 0 ga. Ya'ni alfa minus beta deganimiz 90 gradusga teng ekan, ya'ni plus 90 gradus teng 0 ga. Bu yerdan beta deganim alfa plus 90 gradusga teng ekan. Ya'ni beta o'rniga shuni qo'yamiz. 2 alfa bu tomonda 60 gradus qoladi. Alfa deganimiz, ya'ni a deganimiz 30 gradusga teng bo'ladi. Demak, a deganimiz 30 gradusga teng ekan. Shunda javobimiz B javob bo'ladi. Keyingi misolimiz qo'shni burchaklardan biri bu burchaklarning ayirmasidan 4 marta kichik. Shu burchaklar ayirmasini toping. Ya'ni alfa plus alfa minus beta teng ekan. Ayirmasidan 4 marta kichik, ya'ni 4 betaga teng bo'ladi. Alfa deganimiz 5 betaga teng bo'lib qoladi. Ya'ni bu yerdan alfa plus beta 180 graduslikdan foydalanamiz. Demak, alfani o'rniga 5 betani qo'yamiz. 5 beta plus 1 dana beta teng 180 gradusga. Beta deganimiz, ya'ni 6 beta bo'ladi ekan. Bu yerda 6 beta 180 dan 6 ga bo'lsak 30 gradus qoladi. Demak, beta deganimiz 30 gradus. Ayirmasi 120 gradusga teng bo'ladi. Shunda javobimiz A javob bo'ladi. Keyingi 33-misolimiz qaysi mulohaza to'g'ri?
Demak, A javobimiz xato, B javobimiz ham xato, ya'ni nuqta o'lchamga ega shakl, ya'ni bu ham xato, bu ham xato bo'ladi. Ya'ni radian bu burchak o'lchov birligi, to'g'ri. Radian bu burchak o'lchov birligi hisoblanadi. Bunda javobimiz D javob bo'ladigan.